Assalomu alaykum hamma-hammaga. Amirxon Umarov shousidan chiqdik. Shoudan keyin Humoyun Chekiyev tortyapti-da, bergan intervyu bo'yicha savol beryapti. Bu PR-mida bir narsa. Akajon, men chindan o'sha kelajakda chempionlik kamari uchun jang qilish chiroyli muammolar bilan tushuntira olmayman, tashab qolyapti. Mayli, tashlash o'zini yo'liga-ku. Odam erkak bo'lish kerak-da, Humoyun. Men sana necha yosh kichkina bo'lib turib, bir o'zim bordim, yonimda hech kim yo'q. Lekin sen yoningda haligi semiz bolalar, 3-ta 4-ta Kobaltdagi yigitlar, Kobaltda pantoy, Malibu'dagi yigitlar, sen tashab, u ushlab turib buni istayotgan odam prosta erkak bo'lib yashash kerak-da hayotda. To'g'ri, sani ortingda puldor, katta-katta insonlar turadi. Mendan ko'ra ko'p futbolga yetib qo'ygansan. Mayli, mani yomon qilib chiqib ketarsan shu vaziyatda. Mayli, oddiy qishloqda bolasi, oddiy Oqqo'rg'onda bolasi, orqasida bir tankasi ham yo'q. Mayli, mani aybdor qilarsan, lekin odam erkak bo'lib yashash kerak. Agar gapirayotgan gaplarimni birortasi noto'g'ri bo'lsa, birortasi agar nechesini bo'layotgan bo'lsa, menga tashlagan videoyingni, o'sha yerda yoningdagilar tiqib tashlagan videosini ham qo'ygin. Qo'lingdan keladimi? Buning yetadimi? Ili qiziqqanlar bo'lsa, o'sha Farruh akadan ham, o'sha yerdagi shoudagilardan ham bir so'rab ko'ringlar-da. Odam prosta erkak bo'lib yashash kerak. Erkak bo'lib tug'ilib, erkak bo'lib yashash hammaga ham emas ekan. Rahmat, sog' bo'linglar.